Assalomu alaykum azizlarim. Jaydarlar kanalida sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Azizlarim, sizlarga hozir san'atimizdagi orqasi katta qo'shiqchi hamda aktrisalarning top 5 taligini taqdim etamiz. 5-o'rinda Rayhon. Dördüncü oranda Zarina Nizomiddinova. Üçüncü oranda Munisa Rizayeva. İkinci oranda Ozoda Nursaidova. Birinchi o'rinda bizning malikamiz Luiza Rasulova. Bularning barchasiga Allohdan insof so'rab qolamiz. Azizlar, sizlarning fikringizcha ushbu mashhurlarning shu kabi o'zini ko'z ko'z qilishi to'g'rimi? Izohlaringizni kommentariyada yozib qoldiring.